o'zi har safar munosib raqobat kutamiz. Chunki maydonda har ikkala jamoa bir-biriga teng bo'lsa va ko'zlari yonib turib futbolchilar bahsga kirishsa, tomoshabin mazza qiladi. Bu safar har ikkala jamoa o'zini ko'rsatish uchun sabablar yetarli. Jumladan Superligadagi avvalgi uchrashuvlarda ular g'alaba qozona olishmadi va muxlislarni xursand qilish niyatida maydonga tushadi. Demak, har ikkala jamoa qanday tarkibda paydo bo'lishidan qat'iy nazar oxirigacha kurashadi degan umiddaman. Yo, tarkib nuqtai nazardan olib qaraladigan bo'lsa, hozir ustunlik Nasaf tarafida. Biroq oxirgi o'yinlarda paxtakor tarkibida bir qator futbolchilar o'ziga kela boshlaganini inobatga olsak, xususan Dostonbek Hamdamovni chinakam yetakchiga aylanib borayotgani quvontiradi. Bu borada ham kuchlar deyarli teng deb hisoblardim. Nazarimda hech kim penaltilarga chechni olib borishni xohlamaydi. Asosiy vaqtda g'alaba qozonib, kubokni bosh uzra baland ko'tarishga intiladi. Lekin bu futbol, shuning uchun ham uni yaxshi ko'ramiz. Avvaldan siz bir narsani taxmin qilishingiz mumkin, maydonda tamomila boshqasini kuzatish ko'p uchragan. Demak, har qanday vaziyatda ham har ikkala jamoa nafaqat A, balki B va C rejalari bilan maydonga tushish kerak.